Кофе холодный. Это кофе холодный. Azizlarimiz, kelinglar. Ой, hozir пахнет и кушать хочется. Keldik. Неужели dam olamiz? Xudo xohlasa, keling, aytib o'tiring. Umradan kelgandan beri assalomu alaykum deyalganim yo'q. Sizlar yaxshimisizlar, tinchmisizlar, bormisizlar? Мы еще не виделись на концертах, туда-сюда, туда-сюда, korporativlar. Kirib kelayotgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin. Ertaroq tabriklab qo'yay dedim. Потому что yana tadbir, tadbir, tadbir. Hech nimaga ulgurmayapman, может, времени и не будет. Вот, chunki yana planlar bor, дальше работа. Chochib yaxshimi? Azizlarimiz, man o'zim ibodatda yurib, hammalaring bir-birlaring bilan nima bo'lsalaring bo'lib, sizlar kirib kelayotgan yangi yilda baxtli bo'linglar. Hammamiz sog' bo'linglar. Mana butun korporativlarda ayollarni ko'ryapman. Одни женщины в основном. Вот. Shunaqa zamon keldi, ayollar bemalol qo'rqmay ko'chaga chiqadigan zamon keldi. Bemalol yashay oladigan zamon keldi. Endi mana shu bemalol yashaydigan zamonda yolg'iz bo'lmasin deb har doim shuni o'ylayman. Keling aka, o'tiring. Kelaverasiz. Muxlislarim bilan gaplashyapman. Man ming bor uzr, у меня я простыла, вот aytib, umradan keyin mana shu hech o'zimga qaralmay, sog'liqqa qaralmay, tapir tupur tapir tupur ashula aytib, mana shunaqa qilib yuribmiz. Manda choy bor aka. Manda bor choy. Xullas, sog' bo'linglar. Kim o'rmonda yo'qolgan bo'lsa, u o'zini ishi yo'qolganida saqlab bo'lmaydi. Saqlanishni imkoni bo'lganlarni saqlab qolaylik oilalarini degan maqsadda gapirildi, yana gapiraman. Yolg'izlik Allohga yarashadi. Hali imkon bo'lsa, yana saqlab qolishni iloji bo'lsa, oilalar saqlab qolib, baxtli bo'lib yashash harakatini qilinglar. Iloyim 2016, 26 bo'ladimi? 2026 yilda. 2020, я так устала, я не сплю, да, uxlamayapman-da. Keyin 2026 yilda ajrashishlar kam bo'lsin. Yoshlarimiz endi chislar o'ylaysizlar, bizda bo'lmaydimi? Menga bitta ikkitasi aytdi, sizga yaxshi-da, bunaqa eringiz bilan. Mana o'zimni erim yuzi ko'zi xafa bo'lmaydi. Endi он не любит, когда я вспоминаю все это. Voy, mana nimalar yashamadim. Turkiyada холодильник пустой, qiynalib yashagan paytlarim, o'zim zo'rg'a haydalib, hali yo u yoqli yo bu yoqli bo'lmay, yo o'zbek yo turkmasman. Haligi u paytda однокласс degan narsa bo'lardi. Kompyuterda teskari qaraydi. "Ben de seni seviyorum" deb chiqib turibdi. Man aytmoqchi bo'lganim, yo'q. Endi hayotni надо поделиться не для того, чтобы тебя говорят. Boshlaringizni qiyshaytirasiz. Понимаете, какие красивые девочки тоже. Mani erim yaxshi, har doim to'g'ri yo'lda yuradilar. Erim yaxshi ko'rishadi-da. Qizlar osilishadi. Shunaqa deylik. "Ben de seni seviyorum." Endi "Ben de seni seviyorum" demaydi. Вы знаете, что я пережила? Lekin shoshilib kesmadim. Man aytdim, если я тебя не устраиваю, ты можешь уходить. Я понимаю, что у меня проблемы deganman. Вы представляете, каково было тяжело? Shoshilib qaror qilib bo'lmaydi. Mana bugungi ko'rayotgan baxtli kunlaringiz mana shunaqa kunlardan o'tib kelingan. Yana bir shoirni otini, sizlar kam kitob o'qiysizlarda, bir shoir bor, buyuk shoir, bugun даже один из основателей o'zi shoirlardan desam ham bo'ladi. Смело otlarini aytmayman, o'qisalaringiz kitoblarda chiqib keladi. Rosa ichar ekanlarda, qattiq ichar ekanlar. U Beshyog'och parkda ag'da bag'da yotib uxlab qolar ekanlar. Слушайте, hech kim u odamni ichganini aytmaydi, faqat uni великий ligini gapiradi. Bu великий odamni великий qilgan ayolni hech kim aytmaydiki, eringiz ichib ana yerda yotib qolibdi desa, haligi yog'och aravalar bo'lardi, eslaysizmi? Aytib, uchburchak aravalar bo'lardi. Знаете, мне до слез иногда, shunaqa ayollarimiz bo'lgan, borib haligi bundoq qilib kechasi ichib uxlab qolgan erini solib, o'sha великий поэтni aravachaga solib uyga olib kelar ekan. O'zlari hamma yog'ini yuvib, tarab, ichgan odam bilasizlar qanaqa ichib qanaqa qiladi. Иногда haqiqatda dunyo shunaqa haqsizki, o'sha ayol haqida hech kim gapirmaydida, o'sha buyuk shoir haqida gapirishadi. Bugun nevaralari buyuk buyuk odamlar, oliyjanob bolalari bor, правнук lar deydimi, haligi avara chavara nevaralari judayam baxtiyor yashashyapti, ulug' odamlar. Lekin bu ulug' oilani, ulug' odamni, ulug' oilasini bugungi kungacha torunlarini deydimi, haligi правнук larini toshib kelgan o'sha buyuk ayolda ish ko'p deb o'ylayman. Поэтому oilalar saqlanib qolishi kerak. Buyuk odam bo'lish uchun yoningda, san buyuk inson bo'lishing uchun buyuk oddiy inson yoningda turishi kerak, orqangda, yoningda. Biz bir birimizga suyanchiq bo'lishimiz kerak. Sog' bo'linglar, ilohim, hech kim yolg'iz yashamasin. Yolg'izlik judayam qiyin. Man yana bir bor aytaman, yo'qolgan odamga gap hayb. Man o'zini yo'qotib bo'lib bitgan odamlarga gapim yo'q. Har kim o'zini o'rmonda yo'qolgan odamni topmaydi, axtarishmaydi ham, bilasizlarmi? O'rmonda, taygalarda mana qarasalaring, тот, кто теряется, теряется, без вести пропал, остался, либо yem bo'lib ketdi, либо o'ligi keldi, либо tirigi deydi. А тех, которых можно спасти, надо спасать. Shu yil statistika bo'yicha 200 000 dedim, hayotim, 200 000 ajrim turibdi oldinda. Bitta bo'lsa ham oila saqlansa, jamiyatimiz omon qoladi. Bitta bo'lsa ham oila. Endi iloji boricha yoshlarga imkon. Endi bugungi kunda oldingidaqa qaynana, oldingidaqa, hozir qaynanalar kelindan yosh, o'zi yashash kerak. O'sha boshida eri yo'q bo'lgani uchun haligi o'g'liga ham kun bermaydida. Поэтому надо их оставить в покое, baxtli yashasin. Yolg'izlar o'zini juftini topsin, iloyim, juftini topib, o'zini kerak his qilsin. Man ham 20 yil oldin borgan ekanman, ko'rgan bo'lsanglar, Mansurjon mani bundaqa qilib olib ketayotgan ekan. 20 yil oldin ana shunaqalarni ko'rib, uvvos solib yig'laganman hajda, Baytullohni oldida uvvos solib yig'laganman. 20 yillardan keyin, mana, больше 20 лет уже прошло, Mansurjon mani bunday qilib olib yurganini Olloh ko'rsatib qo'ydi. Это мне надо было тоже столько лет пройти, столько раз увидеть, чтобы дойти до этого. San o'shanda so'rading bandan, man senga berdim. Man umrada ham so'radim, qizlarimiz, yigitlarimiz, mukammal baxt so'rayman sizlarga. Har kim nima desa, ishonavermanglar. Qorni to'qni qorni och bilan nima ishi bor deydi. Biz ko'chada, internetda mana bunaqa tuzab qo'ygan dasturxon, mana shu mevani yeysanmi deb so'rang, yemayman. Hurmatim keldi, yemayman. Kimdir yedirdi. Buni ko'rib havas qilmanglar, yeyalgan odamga havas qilinglar. Mana shu narsani oshqozoni og'rimay, semirmay, chiroyli yeyalgan odam yutuqda. Uni ko'rgan odam, xonadonda turgan odam yutuqda emas, yegan odam yutuqda, baxtli yashagan odam yutuqda. Shuning uchun baxtni saqlab qolinglar. Hamma joyda ham ko'kariku bir xil, bedana qayerda bo'lsa, pitpildiq o'sha deydiyu, hech narsa o'zgarmaydi agar siz bilan biz jamiyatimizni o'zgartirmasak. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, kattalarimiz ham iymonda bo'lsin. Ana shu iymonsiz qarishlikda biz yoshlarni oilasini buzib qo'yyapmiz. Iymon butun bo'lsa, biz yoshlarimizga, ana shuning uchun sabr qilinglar. Man ham Yulduz Usmonova tappida bugun tushib qolmadim. Yo'qchilikni ko'rdim, borchilikni ko'rdim, nima deydi, унижения larni ham ko'rganman. Man ham mana zo'rg'a topgan echkimni tepib o'ldirib qo'yarmikin deb ham, olib ketib qolisharmikin deb ham qo'rqib ham yashadim. Oilaga kelganda g'urur qilmanglar, oilaga kelganda aql bilan ish qilishga harakat qilinglar va baxtli bo'linglar. 2026-yil har xonadonga Olloh agar mani duolarimni eshitsa, amin, amin, ya robbil alamin, ajrashishlar kam bo'lsin, baxtli bo'linglar. Ota onani boshini ham gap toshib og'ritmanglar. Qizlarim, bolalarim, sog' bo'linglar. O'zim mani bolalarim ham, kelinlarim, mana ajrim yo'q, mani atrofimda o'g'il bolalar, lekin kelinlar bir quturib yuboradi, ketib kelganlar bor. Yaqindan bittasi ham zarda qilgan, o'zini o'zi man tanimagan, mansiz erga tegib anaqa qilgan. Voy, qizlar bilan yuribdi, voy kelin, ahmoqmisan, kallang bormisan dedim. U tualetga borgan qo'l tegmayapti. Man bolalarim ko'zim oldidayu. Bizda o'g'il bolalarga ham, qizlarga ham ruxsat yo'q, vaqt ham yo'q, on yo'q. Bizda birovga qarashga, aqba qarashga, fikr qilishga vaqtimiz ham yo'q. Internetga ham kirmaydi bolalarim ham hatto. Mana shunaqa desam ham adashmayman, chunki to'yga boradi, hamma uxlab qolay deydi, o'zi 3gacha, 2gacha, 4gacha hatto uxlashyapti. Kunduzi ham to'yolmaymiz. Shuning uchun oilada bo'lar ekan g'alag'ovur, iloji bo'lsa hamma gapga ishonmasdan, to'xta, sani urmayaptimi, so'kmayaptimi, nima bo'lyapti, gap mundoq, pardani ko'tarib gaplasholmasangiz, erkak kishi borib gaplashsin, bo'lmasa ayol kishi gaplashsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Nafaqat yoshlarimiz, katta katta ayollarimiz ham bor одинокие, им очень тяжело. Iloji bo'lsa. Ular ham erga tegib yashasin, yolg'izlik Allohga yarashadi. O'shanda balkim hasad, ichqoralik kamroq bo'ladi. Yana bir bor aytaman: тот, кто потерялся, тот потерялся. Кого можно спасти, мы должны спасать. Duolarimizni Alloh qabul etsin, mukammal baxt bersin, yoshlarimiz kalla bilan yashasin, sog' bo'lishsin. 2026-yilda ajrim yo'q bo'lib, beshikda.